Shamollar shovqin ko'taring, 5-sinf sehri. Qum bo'roni. Hayot belgilari yo'q. Jang o'z nihoyasiga yetdi. Hamma, kelinglar hisob-kitob qilamiz. Meni ma'nim juda yaxshi. Menda ham muammo yo'q. Men 5 ta elementar o'qdan foydalandim. Menda har bir turdan kamida 10 tasi qolgan. Jarohatlar yo'q. Menda ham hammasi yaxshi. Menda ham yaxshi. Yaxshi, kelinglar davom etamiz. Bu yerdagi havo. Menimcha biz maqsadimizga yaqinlashyapmiz. Men ham buni his qilyapman. Yana bir qavat yoki ehtimol ikki qavat pastroqda. Tubsizlik darvozasi. Yo'q, ehtiyot bo'l, xo'pmi? Bu borliq unchalik yaxshi emasdek ko'rinadi. Sen ham buni his qilyapsanmi? Bu boshqa joydagi kabi barqaror emas. Men bu dunyoga boshqa dunyo oqib kelayotganini ham his qilyapman. Uni eshitdingizmi? Avvalgidan hushyorroq bo'lamiz, xo'pmi? Yo'q. Reyn, ular qayerga ketishdi? Yo'q. Men ham bilmayman.